Assalomu alaykum, yana bir bo'lish bu videoni tomosha qilib turgan barcha barchaga kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda yangi bo'lsangiz bizga obuna bo'lishni unutmang. Bizda qiziqarli savol va jumboqlar, siz ham o'z javoblaringizni yozib qoldiring. Bugungi kuningiz xayrli bo'lsin. Kechagi berilgan savolim shunday ediki, tamaki bir tosyoga yangi kirib kelgan vaqtlarda bir donishmand odam tamaki chekmang, bu sog'liq uchun zarar deganda, u ko'pchilik tamaki iste'mol qilmaydi yoki sotib olmaydi. Shunda savdogarlar kasotga uchragandan keyin o'sha dono odamni oldiga borib iltimos qilishadi ular. Bizga kasotga uchradik, bizga yordam bering degan maqsadda iltimos qilishganda, u odam yana chiqib ommani oldiga chiqib aytadiki, tamaki chekkan kishini it qopmaydi, uyiga o'g'ri tushmaydi va qaramaydi degan gapni aytadi, iborani. Shunda odamlar so'rashganda, nimaga bunday dedingiz, sal oldinroq tamaki sog'liq uchun zarar degandingiz deganda, u o'zi aytgan so'zlarini izohlab bergan degandi. Nima deb izohlab bergan? Javob yozganlarga barchaga katta rahmat, ajoyib qiziqarli javoblar berdi, to'g'ri javoblar berdi ikkita iboraga. Bu iboralardan Uzbek Aralash kanali birinchi bo'lib yozdilarki, qaramaydi degani sababiki, bu tamaki chekkan odam ko'p yashamay nobud bo'ladi yoki halok bo'ladi, shunga aytilgan edi bu ibora. Qaramaydi degandi birinchi bo'lib, ular to'g'ri javob yozdilar, ularni tabriklaymiz. Va Hadis va hayot kanali ikkinchi bo'lib yana bir iboraga to'g'ri yozdilar, uyiga o'g'ri tushmaydi. Yani maksadı ki, ular tamaki çekken odamını bilmemiz, ular köp yüteladı. Köp yütelgende uyğuru kirse, bu hal uyğu oldu. Yani, kulama gana kendi, uyğuru kayıt bitadı, yok, uyğurlanmaydı. Şunga nisbatan aytilganıdı, uyboru. Ularını tabriklaymiz, ulardan birinci bölge. Ve doğru cevaplarını Dilşot Rahmonqulov, hamda Gaga, yozilgan obunachilarimiz to'g'ri, ular ham shu savollarga to'g'ri javob yozdilar. Ularni tabriklaymiz. Va bitta iboraga javob yozilmadiki, to'g'ri javob yozilmadi, it qopmaydi. Shunda u donishmand aytgan ekanki, tamaki chekkan hassa tayanib qoladi. Bor-bor hassa tayangandan keyinsiga qo'lida hassasi bor odamni ko'rganda it unga nima deydi, yaqin kelmaydi yoki talamar ekan. Shu ibora, shuning uchun shu iborani aytgan ekan odam. Javob shunday edi, qo'lida hassasi bor va o'g'ri tushmasligi ko'p yetaladi, hamda qarimaydi deganini sababiki, uzoq yashamaydi. Javob shunday edi. Javob yozganlarga barchaga katta rahmat. Va bugungi savolimiz shunday, diqqat bilan eshiting. Bugungi savolimiz sport haqida, kurash haqida bo'ladi. Bilamizki, futbolda durang natija qayd etilishi mumkin yoki boshqa sport turlarida ham durang natija qayd etiladi, lekin hokkey o'yinida durang natija qayd etilmaydi. Agar ikkita komandani ochkosi bir xil bo'lib qolsa, ularga bulut berilib, shunday g'olib aniqlanadi yoki avrotayim deydi, shunaqa belgilab beriladi. Xuddi kurashda ham shunday ekan. Kurashda ham ikkita durang natija qayd etilmalar ekan milliy kurashda. Savol shunday, ular durang ochkolari teng bo'lib qolsa, ikkita raqib ishtirokchini, ikkita raqib kurashchini ochkolari teng bo'lib qolsa, ular qanday g'olibni aniqlashadi? Savol shunday. Javob yozinglar, kutib qolamiz. Barchaga katta rahmat, bizni kuzatishda davom eting. Bundan qiziqarli savollarimiz hali oldinda.